Ko'chib ketamiz shekilli, a. Hoji ona, siz rosa ko'pchilik so'rayotgandi, bir mani auditoriyam uchun salomlashib qo'ymasangiz bo'lmaydi. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar, salomatmisizlar? Kelayotgan ulg'ayam ro'za kunlaringlar bilan tabriklayman. Iloyim, hammanglarga Allohim kuch bersin, quvvat bersin, sabr Amin, bersin. Amin, amin. Chiroyli qilib ro'zalarni tutib olaylik. Tayyorgarliklarni boshlayordilar. Mana mani ham Musaxon bolam. Dasturxonlarga qaranglar, a? Ramazon dasturxonlarini Voh, olib voh, kelib mashalloh. soldilar. Yana hali bir Hali nima yasatanlar yana bular, yasatarkanlar. Qo'ymanglar, qo'ymanglar. Hozir kelishimizga mana stollarni накрывать qilib, baraka topsin shu kelinimdek. Kelin demayman, singlim deyman bularni. Ana, Chiroyli bugun qilib, bozorga a? borib bir nima iladiganlarni endi bugun qilyaptilar. Ha, ana. Mana hozir oy ovqat, обед ga mana bunaqa заказ beribdilar. Man aytyapman, yaqinda Xitoyga ko'chib ketamiz shekilli o'zim. Shunaqa, onajon, shunaqa, shunaqa. Xitoyga Osh ko'chib bo'lsin, osh ketamiz. bo'lsin. O'zlari hamma narsa